o'n ikkinchi iyun kuni o'zbekistonda to'rt yuz to'qson yetti nafar kishida koronavirus ikki yuz sakson uch nafar kishida esa pnevmoniya aniqlanib to'rt nafar bemor vafot etgan bu haqda sog'liqni saqlash vazirligi xabar bermoqda hozirda mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni bir yuz o'n olti ming to'qqiz yuz o'n sakkiz nafarni tashkil etmoqda yangi kasallanish holatlarining eng ko'pi ya'ni bir yuz yigirma ikki nafari toshkent shahrida aniqlangan keyingi ko'rsatkich esa surxondaryo viloyatida bo'lib ellik bir nafarni tashkil qilmoqda bundan tashqari o'n ikkinchi iyun kun davomida ikki yuz sakson uch nafar kishida pnevmoniya aniqlandi shuningdek to'rt nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib kasallikdan vafot etganlarning umumiy soni yetti yuz yetmish sakkiz nafarga ye yetdi o'zbekistonda jami qo'llanilgan vaksinalar qariyb besh million dozaga yetganini ham ta'kidlash lozim o'n ikkinchi iyul kuni hududlar bo'ylab bir yuz o'ttiz sakkiz ming to'qqiz yuz o'n besh doza covid o'n to'qqizga qarshi vaksina qo'llanildi ayni kungacha mamlakatimizda jami to'rt million to'qqiz yuz to'qson olti ming sakkiz yuz oltmish ikki doza vaksinadan foydalanildi ulardan birinchi bosqichda emlanganlar uch million ellik yetti ming bir yuz yigirma nafarni ikkinchi bosqichda emlanganlar bir million to'rt yuz o'ttiz olti ming ikki yuz to'qson uch nafarni uchinchi bosqichda emlanganlar besh yuz uch ming to'rt yuz to'qson to'rt nafarni tashkil qildi shu kungacha to'liq emlangan fuqarolar to'qqiz yuz yigirma bir ming olti yuz yigirma uch nafarni tashkil etmoqda emlash jarayonlari davom davom etmoqda unutmang vaksinatsiya pandemik cheklovlarsiz hayotga eltuvchi eng to'g'ri yechimdir